Men deb boshdan o'tgan voqeani hikoya qilishni boshlaydi do'stimiz. Toshkent shahrining Qoraqamish dahasida istiqomat qilaman. Ko'p qavatli uylardan birida yashayman. Mahalla sharoitidan farqli ravishda bizda qo'shnichilik aloqalari u qadar risoladagidek bo'lmaydi. Bu holatni ko'pchilik biladi, sababi oddiy. Mahallada asosan qo'ni-qo'shnilar bir millatga, o'zbek millatiga mansub kishilar bo'lishadi. Shuning uchun ham aloqalar juda mustahkam. Ko'p qavatli uylarda esa turli millat insonlar bir-birlariga qo'shni tusinishgan. Ehtimol shu boisdir, payg'ambarimizning qo'shni haqidagi turli nasihatlari bizga begonadek tuyulib kelgan. Ammo har qanaqa sharoitda ham sunnatga ergashilsa buyuk ishlar muallifi bo'lib qolishimiz mumkinligini bilmagan ekanman. Sizga hozir hikoya qilib beradigan voqea bunga eng yaxshi dalil bo'lsa ajab emas. O'tgan yili Qurbon hayiti kuni do'stlar bilan kelishib 4 ta qo'y so'ydik. Qurbonlik go'shtlarining taqsimotiga gal kelganda hamma o'z qo'shnisini o'ylay boshladi. Menga juda ham oson bo'ldi-da, dedi bir do'stim. Chunki qo'shnim musulmon odam, qurbonlik go'shtini mu'min inson yesa fazilati ko'p bo'lar ekan. Bu gap menga biroz og'ir botdi, chunki to'g'rimda bir rus kampir yashardi. Uning qarovchisi yo'q, uzoq yurtlarda yashaydigan farzandlari esa yilda bir kelib turishadi. Birovga zarar tegmaydigan bu ayol bir necha yillar davomida tug'ruqxonada akusher bo'lib ishlagan. Hozir nafaqada, onda-sonda gaplashib turamiz. Suhbatidan ko'ngil mamnun bo'ladi. Chunki o'zining nasroniy diniga qattiq mehr qo'ygan, e'tiqodiy ishlarni maromiga yetkazib bajarardi. Garchi boshqa dinda bo'lsa-da, nimagadir men bu ayolning samimiyatiga ko'pgina o'zbeklarga qaraganda ko'proq ishonardim. Hamma do'stim qo'shnisi o'zbek millatiga mansub kishilar ekanidan shodlanishayotgan bir alfozda men ulardan ko'ra ming chandon xursand edim. Chunki qalbimda bir niyat uyg'ondi. Balkim mehri iyib, bizning dinimiz bilan ham qiziqib qolar. Qurbon hayitining birinchi kuni seshanbaga to'g'ri kelganda o'shanda. Nima uchun bu kun haftaning ikkinchi kuniga to'g'ri kelib qolganligini alohida ta'kidlayotganimni voqea davomida bilib olasiz. Juda ham muhim fakt bu. Seshanba kuni peshinga yaqin men 3 kilogram go'shtni ko'tarib, uyimizga qarab qarshi turgan eshik tugmasini bosdim. 2-3 marta qo'ng'iroq qildim. Oxiri kampir qo'shnim eshikni ochdi. Xulab yotganligini aytib uzr so'radi. Men hech qisi yo'q dedim va qo'limdagi go'shtni unga uzatdim. Ona ham bu sizga Musulmonlarda yaxshi bir odat bor. Qurbon hayiti kuni qo'y so'yishadi. Qo'y go'shtlarini esa taqsim qilish hamma uchun sunnat hisoblanadi. Bu taqsimotda qo'shnining haqqi alohida o'rin tutadi deb unga tushuntirgan bo'ldim. "Bolam, rahmat," dedi qo'shnim. "Sen menga yaxshilik qilayotganingni sezib turibman. Lekin bu musulmonlarning haqqi. Men esa nasroniyman. Har yakshanba cherkovga qatnayman. Sizlar esa jumaga chiqasizlar. Qur'onda bizlarni unchalik ham yaxshi ko'rmasliklaringiz ham yozilgan ekan. Shuning uchun senga rahmat. Ammo bu go'shtni dindoshlaringga bersang to'g'ri bo'ladi." Men bu javoblardan dovdirab qolmadim. Qaytanga Alloh o'zigacha bir ilhom baxsh etdi. "Onaxon, meni noto'g'ri tushungan ko'rinasiz. Men sizga qo'shniga go'sht tarqatish sunnat dedim. U qo'shni bizning dinimizda qanday dinga mansub ekanligi surishtirilmaydi. Dunyoda jamiki musulmonlar to'planishsa ham, bu sizning haqqingiz bo'lib qolaveradi. Men bu go'shtni dunyo musulmonlarga tarqatib chiqqanimda ham sizga berganimning ajrini ololmayman. Menga payg'ambarim shunday nasihat qilgan." Bu so'zlar rus millatiga mansub samimiy kampirni hayron qoldirdi. Ostonada turib qoldik. 70 ga kirganiga qaramay hali yoshlik alomatlarini saqlab qolgan qo'shnim biroz jim turgandan so'ng mendan so'radi. "Nima deding, tushunmadim. Bu go'shtni menga bersang ko'proq savob olasanmi?" "Men bu ma'lumotni birinchi marta eshitib turibman. Mayli, go'shtni bera qol." Qo'shnim go'shtni olib qoldi. Men esa mamnuniyat bilan uyga yo'l oldim. Shundoq eshikni yopayotganimda ortimga qaradim. Ona ham menga kulib qarab turardi. O'sha kuni rosa xursand bo'lib yurdim. Har doim bir-birimizga tinmasdan gapiradiganimiz, qo'shnichilik haqlarini samimiyat bilan bajarganim uchun ko'nglim tog'dek ko'tarilgan edi. Men haqiqiy bayram tarovatini boshdan kechirardim. Chorshanba tongida eshik taqillayotganini eshitdim. Ochsam qo'shnim turibdi. Rus kampir mendan nimandir so'rash niyatida yerga qarab turardi. "Bolam," deb boshladi so'zlarini. "Yo mening uyimga kiraylik, yo sening uyingga. Bir zarur gapim bor. Men uni uyiga taklif qildim. Endigina bomdod namozini o'qib, to'g'risini aytay, yana uxlashga tayyorgarlik ko'rayotganim uchun joylarimni hali yig'ishga ham ulgurmagandim. Qo'shnimning tashrifi meni biroz o'ng'aysiz holatga tushirib qo'ydi. Ammo onaxonga bu narsalar e'tiborsiz," dedi. Darhol so'z boshlab ketdi. "Bolam, men seni yoshligingdan beri taniyman. Oilangni ham bilaman. Ziyolisizlar. Shuning uchun ham hurmatim cheksiz. Ammo qalbimda din masalasida, e'tiqod masalasida sizlarga ko'p marotaba nasroniylik tushunchalarini ulashgim kelib yurardi. Chunki bilasan, men anchadan buyon boshqa nasroniylardan farqli ravishda cherkovga qatnayman, kitoblar o'qiyman. Ammo kechagi kun mening hayotimni ostin-ustun qilib yuboray dedi. Sen menga bu sizning haqqingiz deganingda
hammasi teskari bo'lib ketdi. Axir islom haqida mening tasavvurim umuman boshqa edi-da. Qo'shnining hurmati garchi u boshqa e'tiqodda bo'lsa ham juda baland ekanligi faqat sof ta'limotlarda keladi degan o'y keldi menga. Endi bolam diningning boshqa masalalari haqida ham biroz gapirib ber. Kecha shuni o'ylab kulib va qiynalib chiqdim. Sening bayraming bo'layotgani uchun bezovta qilgim kelmadi. Tuni bilan esa uxlolmadim. Gapir bolam payg'ambaring yana nimalar deydi. Qo'shnimning bu so'zlari meni karaxt ahvolga solib qo'ydi. Chunki ochig'ini tan olay, ko'p hollarda islomni kimgadir yetkazish fazilat sanab yurilsa hamki, voqelik ko'z o'ngimda sodir bo'lsa dovdirab qolar ekanman. Birinchi marta bu holatni his qilib turgandim. Rus qo'shnimga payg'ambar alayhisolamning ta'limotlarini bilganimcha tushuntirdim. Dinimizning fazilatlari haqida gapira turib, asosan sahobalar ikrom hayotidan bo'lgan voqealarni misol tariqasida keltirdim. Bu voqealar ichida Hazrat Ali radhiyallohu anhu bilan zimmi o'rtasida kechgan mashhur hodisa onamni yig'latib yubordi. Ya'ni Ali karramallohu vajhahu xalifa bo'lgan davrlarida savodlarini yo'qotib qo'ygani va qozi shurayning oldiga bu ikkovlon arz qilib kelishganda qozi xalifaning ziddiga hukm chiqarganini aytib berganimda onaxonning yonoqlari hol bo'lib ketgandi. Bir soatga yaqin davom etgan suhbat oxirida 70 ga kirgan qo'shnim indamay chiqib ketdi. Ko'zlari namlangan, qalbi ezilgan holatda. Men ham jim o'tirib qoldim, chunki nima ro'y berganini hali rostakamiga his qila olmayotgandim. Payg'ambar alayhisolamning hadislarida kelgan bir kishining islomga kirishiga sabab bo'lish holatini endi haqiqiy ma'noda boshdan kechirayotgan edim. Bir kun oldin qanchalik xursand va mamnun yurgan bo'lsam, chorshanba kuni hech kimga gapirmaydigan ahvolga kelib ulgurdim. Sababini so'raganlarga indamay qo'ya qoldim. Kechqurun qo'shnimdan xabar olish niyatida eshik tugmasini bosishga tayyorlandim-u, botina olmadim. Bu ishlarim xuddi atayin dinimga kiritishga majbur qilayotgandek tuyuldi menga. Uyga kirib ketdim. Payshanba kuni ertalab qo'shnim chiqmadi. Rosa kutgandim. Mamdodni o'qib kitob varaqlay boshladim. Islom tarixida bo'lib o'tgan shonli voqealarni yana bir eslagan bo'ldim. Ammo qo'shnimdan xabari yo'q edi. Qurbon hayitining 3-chi kuni o'tib borar, kechga yaqin kutilmaganda umidimni uzib bo'lgan onimda eshik qo'ng'irog'i chalindi. Men eng yaqin qarindoshlarimni ham ko'rsam bu qadar xursand bo'lmasdim azizlar. Qarshimda rus millatiga mansub bir necha yillik yon qo'shnim onaxon turardi, kulib turardi. Men uni uyiga taklif qildim. U esa qaysarlik qilib uyga kirmadi, balki o'zining uyiga kirishga taklif qildi. Men rozi bo'ldim. Suhbatimiz mazmunli va samimiy kechdi. Ma'lum bo'lishicha, men uni kutgan paytimda qo'shnim to'ppa-to'g'ri cherkovga yo'l olgan, u yerdan rasman chiqqanligini e'lon qilish uchun nomini cherkov daftaridan o'chirtirib tashlagan ekan. Bilasanmi bolam, menga kechagi gaplaring juda ta'sir qildi deb suhbatini davom ettirdi qo'shnim. Cherkovdan chiqa solib masjidga bordim. Mahallamizning imomiga o'zimni musulmon bo'lganligimni bildirib qo'ydim. Mabodo o'lsam, cherkovdagilar janozamga kelmasliklarini, ularning o'rniga siz kelib janoza o'qishingizni so'rayman deb musulmonlarning kalimasini unga ikki marotaba nutq qilib berdim. Azizlar, bu so'zlarni eshitib, men dong qotib qoldim. Ko'zimdan beixtiyor yosh qalqida. Hech narsa gapira olmay qolgandim. Faqat yig'lardim. Onaxon menga qayta-qayta "Sening gaping ta'sir qilib" derdi-yu, men hidoyat faqat o'zining qo'lida bo'lgan zotga hamd aytardim. Men sababliya bir gunohkor bechora bandaning sababliya deb o'zimni qo'yarga joy topa olmasdim. Arzimasam ham meni shunday sharafga burkagan Allohimga o'zi biladigan adadicha hamd va sano bo'lsin. Onaxon islomning shartlarini bir kun ichida imkon qadar o'rganganligini faxrlanib aytdi. Azizlar, yosh bolalarga o'xshab o'z xursandchiligini izhor qilayotgan rus kampiri menga buvimni eslata boshladi. Endi u mening buvim edi, buviginam edi. Rus deb yurardim, bundoq qarasam rosa o'zbekka o'xshab ketar ekan-a deb yubordim. Odamzod bir juftdan tarqaganligini esladim va bu fikrimga kulib qo'ydim. Endi voqeaning davomini tinglamoqchi bo'lganlar ko'z yoshlarini birovga ko'rsatmaslikka harakat qilsinlar. Davomi shu qadar tez ro'y beradiki, inson zoti ko'tarishi juda ham mushkul. Qo'shnim juma kuni subhda qazo qildi. Janozasi juma namozidan so'ng o'qildi. Bolalari yetib kela olishmadi. Cherkovdan hech kim chiqmadi. Uyimizning ko'pchilik kishilari, xususan onaxonga millatdosh bo'lganlar tobutni musulmon jamoasi ko'tarib ketayotganligini ko'rib, hayratda qotib qolishdi. Nomi musulmonu, ammo hali islom arkonlari qadriga yetmayotgan millatdoshlarimiz esa yuzlariga urilgan ilohiy tarsakdan hali o'zlariga kelishmagandi. Men esa bu tobutni ko'tarib ketayotganimda qanday ahvolga tushib qolganligimni taxmin qilayotgan bo'lsangiz kerak. Odam ham shunchalik sof bo'ladimi degan o'y bilan bir necha yillardan beri yashagan yon qo'shnimni so'nggi 3 kunda topib olganligimni,
so'nggi 3 kunda tanib olganligimni hali ham tushuna olmagan edim. Dunyo sarkardalarining biri haqida gapirishganda keldi, ko'rdi, g'alaba qozondi deyishgan ekan. Men ushbu ta'rifni o'sha sarkardadan ko'ra tobuti yelkamda oson sirg'alayotgan ona hungi bergim keladi. 3 kunlik hayotning go'zalligiga qarang-a, 3 kilogram go'shtning sababi bilan tug'ilgan buyuk voqeaga qarang-a, bir gunohkor bandasini mana shunday sharofatli ishga sabab qilib qo'ygan Allohimga beadad shukrlar bo'lsin. Men faqat yig'lab borardim, chunki men kimni ko'tarib ketayotganligimni bilardim. Qurbon hayitida musulmon bo'lgan va juma kuni dafn etilayotgan bu jonimni kuzatib borardim. Alloh bo'g'alaxonning qabrini nurlarga ko'mib tashlagan bo'lsin. Meni esa kechirsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislariga beparvo yashagan kunlarimni amal daftarimdan o'chirsin. Amin. Ushbu voqeadan hissa chiqaracak yurtdoshlarimizga Allohning cheksiz marhamatlari yog'ilsin.